Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bunaqangi arzon bo'g'oz ishqibozlar. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bunaqangi bo'g'oz mollarni chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga akalar yakshanba hammalarga dam olish kuni maroqli o'tsin. 2026-yil 16 avgust sanasida. Kimga sifati biz bergan ma'lumotlar yoqsa 95lik 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka ukalar ikkalasi ham birinchi qoringa bo'g'oz, bo'g'ozligiga garantiyasini beramiz. O'zida tekshirilgan syomkalargacha bor. Xo'p, bo'lmasa ma'lumoti. Xo'p, akalar, bo'yi 1.16, заводской to'qol, kurak tishi chiqmagan, bo'yi 1.16 mana kallalarni ham ko'ringlar. Заводской to'qol. Bo'yi 1.16 birinchi qoringa 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'ozligiga garantiya. O'zinglar tekshirtirgizib qo'ydim, syomkalargacha bor. Mana tuyoqlari ham akalar stakan tuyoqda. Yuvoshligi oq yelinda, mana yuvoshligi o'ta yuvosh. Yelinlari oq yelin akalar. Xo'p, narxi 21 million, ozgina xayri bor. 21 million ozgina xayriga o'tib beraman. Mana bu 3 oylik bo'g'oz, 3 oylik bo'g'ozligiga garantiya. Bu ham o'zinglar tekshirilgan shveti, oq quloq, oq tumshuq. Mana ko'rishlar mumkin kallalarni ham. Buni ham kuragi chiqmagan, 3 oylik bo'g'ozga garantiya bu ham. Xo'p, o'zinglar tekshirilgan. Bo'yi 1.18 bunisini. Buni bo'yi 1.16, buni bo'yi 1.18. Narxi 21 million buni ham. Ozgina xayri bor. Ko'p emas akalar, ozginadan yaqin qilib aytyapman, xayriga o'tib beraman. Mana yuvoshligi. O'ta yuvosh. Ko'ryapsizlarmi? Tutaylar ham to'rt joyda. Oq tutaylar. 21 milliondan xayriga o'tib beraman. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar akalar. Telefon qilib savdosini qilaverasizlar.